Bepul yuzingizdagi muammolarni bilishni xohlaysizmi? Unda Indicare magazinidan профессиональный уходовый kosmetika xarid qiling va yuzingizdagi 14 xil muammoni, yuz osilishini, kollagen yetishmovchiligini va yoshingiz yuzingizga mos kelish kelmasligini bepul diagnostik apparat orqali bilib oling. Bu diagnostika apparati kosmetologga bormasdan turib yuzdagi muammolarni bilib olish imkoniyatini beradi. Bu apparat sizga yuzingizni teri ostidan va ustidan tekshirish imkoniyatini beradi. Yuzdagi kollagen miqdori, suv miqdori, ajinlar, dog'lar, barcha turdagi muammolarni yaqqol ko'rsatib beradi. Indicare magaziniga tashrif buyuring, yuzdagi muammolarni bilib oling va ularni bartaraf qiling. Eng asosiysi, 10 yoshga yosharing.